assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari futbol sevar do'stlar katta tanaffusdan so'ng yana bir bor siz qadrli obunachilar e'tiboriga osiyo futbol kanali o'z faoliyatini davom ettiradi da. qadrli do'stlar kanalimizda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lib layk tugmachasini bosishni unutmang diqqat qiling bugungi xabarlarni boshlaymiz ovenansio lopes ropiyevning qizil kartochkasi barchasini o'zgartirib yubordi men shartnomani shu yerda yakunlayman va katta ehtimol bilan bu mening faoliyatimdagi so'nggi uchrashuv bo'ldi dedi de ispaniyalik mutaxassis ha to'ydan keyin xohlaganingizcha nog'ora cholishingiz xo mumkin xohlaganingizcha do'mbaraga raqsga tushishingiz mumkin senior lopes ha qadrli futzal ixlosmandlari biz jahon chempionatiga tayyor emasmiz biz jahon chempionatida qanday ishtirok etishni bilmadik nima bo'lgan taqdirda ham hayot davom etadi tushkunlikka tushmaymiz biz uchun jahon chempionati 4 yilgacha yana armon bo'lib qoldi futzal bo'yicha jahon chempionati guruh bosqichi 3 turning 1 kunidan so'ng biru sakkiz final ishtirokchilari ro'yxati quyidagicha ko'rinish oldi unga ko'ra keyingi bosqich yo'llanmasini paragvay braziliya tailand argentina portugaliya marokash eron fransiya niderlandiya kostarika ispaniya va qo'shnilarimiz qozog'iston terma jamoalari qo'lga kiritishdi ikki ming yigirma to'rt jahon chempionati futzalda bugun bo'lib o'tadigan o'yinlari marokash portugaliyani qabul qilib rasmiy mezbon sifatida o'yin o'tkazmoqda panama qo'shnilarimiz tojikiston bilan fransiya eron bilan o'ynasa venesuela guatemalaga qarshi bugun bahs olib boradi o'zbek futboliga daxldor shaxslar humo arena majmuasida marokash portugaliya bahsini ayni vaqtda kuzatib borayotgan haqida bizga fotosurat yetib kelgan jahongir usmonov ofa qoshidagi futzalni rivojlantirish qo'mitasi rahbari ravshan ermatova ofa birinchi vitsa prezidenti xossi venansio Lopez o'zbekiston futzal terma jamoasi bosh murabbiyi qadrli futbol muxlislari qadrli futzal ixlosmandlari afsuski terma jamoamiz jahon chempionatida ishtirok etishni uddasidan chiqmadi ha bu futzal futzalda hamma narsa bo'ladi hatto futbolga o'xshash jarayon endi jahon chempionatini kuzatamiz mavzuni jahongir ortiqxo'jayevga qaratamiz gap paxtakor ustozi haqida xabaringiz bor birlashgan arab amirligi Al-Wasl klubiga osiyo chempionlar elita ligasida ishtirok etayotgan paxtakor nolu bir hisobida imkoniyatni boy berdi maksim shatskixga kelajakda katta klublarda ishlashini tilayman u vijdonli va insofli murabbiy paxtakor klubi raisi jahongir ortiqxo'jayev bu so'zlarida murabbiyga bo'lgan ishonch ham bor shu bilan birga xayrlashuv ohangi ham yo'q emas anig'ini yaqin vaqt ichida bilib olamiz ha xabaringiz bor albatta maksim shatskix ketma ket mag'lubiyatdan so'ng shunday intervyu berdi ketma ket har uch kunda o'yin o'tkazish oson emas deb suvdan quruq chiqish bo'yicha mushuklarni ortda qoladigan maksim janobi oliylariga gap so'z bo'lishi mumkin emas o'zbekiston super ligasi sug'diyon andijon biru Metallurg paxtakor uchu ikki paxtakorni mag'lubiyati olmaliq dinamo nolu uch dinamoni safardagi g'alabasi bo'lib o'tadigan o'yinlar surxon Bunyodkor nasav oimka paxtakor olimpik jamoalarining o'yinlariga guvohi bo'lamiz mavzuni osiyoga qaratamiz avstraliya milliy terma jamoasi murabbiyi o'z lavozimidan ketdi jahon chempionati saralash uchinchi bosqichida ikkinchi turdan so'ng atiga bitta ochko yig'gan holda avstraliya olti terma jamoa ichida faqat xitoydan tepada ya'ni beshinchi o'rinda joylashgan oktyabr oyida avstraliya xitoy va yaponiya terma jamoalari bilan kurash olib boradi hozirda avstraliya terma jamoasi o'ziga yangi murabbiy olmagani haqida ma'lumotlar bor qadrli futbol muxlislari hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan eng so'nggi futbol xabarlari shulardan iborat albatta kanalimiz osiyo futboliga obuna bo'lishni unutmang biz yana gaplashamiz o'zingizni ehtiyot qiling salomat bo'ling